Нурбек Андижанский представляет. Shu klinikani ham qurib yaxshi qilgan ekanman, do'stim. Bravo. Zo'r g'alatdan qurib oldim, lekin mana Xudoga shukur, yaxshi bo'lyapti. Rizqimizga yarasha bo'lib turibdi. Ha, men ham ishlar tikalab oldim ancha. Chicha sperma olib kelib sotib turibman, Amerikadan, Rossiyadan qilib. Sperma purishlik qilyapman. Yaxshi. Ko'z tegmas, ishlaring ham yo'lga qo'yib olding. Молодец. Sanlar o'zingcha boy ko'ringaning bilan, lekin dunyodagi eng baxtsiz insonsanlar. Buni unutmalaring. Hech qachon hech kimga ishonma bu hayotda. Eng katta xatoying shu bo'ladi, chunki san bilan bitta joyda o'tirib, bitta choy ichgan odam orqangdan pichoq uradi. Do'st yo'q, ishonch yo'q. Ishonmalar. Boburjon, nimaga chiqarib yubordinglar? Boringlar, yo'qotinglar mol palatasiga. Bor, нахуй palatangga. Ishonch yo'q. Ishonma, bu dunyoda hech kimga ishonma. Ishonch yo'q. Spermani oxirgi modeli. Uchinchi pozitsiyasi.